Ya, yana 4-5 yil ishlatsa bo'ladi bu shlankani. Ha, knopka anaqasi, ha? Bosadigan. Normal ushlab turing. Yonboshlab yubormay pastga. Ha. Hop kutmasin kulishdi. Xo'jayin deydi, ko'rgansan. Ishqilib точно mashinasini boshqasiga hech qo'ymaymanmi? Ay, 1 metrli rezmami u? Ichiga bunaqa yaqinroq ko'rsating bunaqa. Hozir orasida qo'lim qolib ketib. Eslatib o'tamiz, bizada xudo xohlasa mana shunaqa shlankalarimiz bor. Assortimenti bemalol. Sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar. Kunduz kuni aloqaga chiq. Kunduz kuni faqat. Hozir 2:40 o'tdi. Qilib beramiz xudo xohlasa, чётко qilib. Bunaqa shlankalar portillab ketgan bo'lsa. Kerak ishlatdi, bular. Biz qilganimiz bilan turadi. Клей qayerda arzon sotadi? Biladiganlar kommentga yozib qoldiringlar. Bu yerda sizning reklamangiz bo'lishi mumkin edi.